Xalqaro valyuta jamg'armasi O'zbekistonda davlat moliyasi to'g'risidagi ma'lumotlar shaffofligini yuzasidan baholash o'tkazdi. Natijalar mazkur sohada amalga oshirish lozim bo'lgan qator vazifalarni aniq O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi tomonidan bir qator xorijiy ekspertlar ishtirokida muhokamaga qo'yilgan davlat moliyasini boshqarish tizimini takomillashtirish strategiyasi mamlakatimizning mazkur yo'nalishdagi yangi hujjati sifatida taqdim etildi. Davlat g'aznasiga kelib tushgan mablag'larning mamlakat rivoji va albatta fuqarolarning ijtimoiy ta'minoti yo'lda sarflanishini barchamiz yaxshi bilamiz. Biroq yurtimizda jadal iqtisodiy islohotlar yuz berayotgan bir paytda mazkur manbalarning qanday xarajlanayotgani ko'pchilikka ma'lum emas. Xalqaro valyuta jamg'armasining mamlakatimiz moliya mablag'larini shaffoflik kodeksi bo'yicha o'rganishlari davlat moliyasini boshqarish tizimini takomillashtirish strategiyasini ishlab chiqish uchun muhim asos bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi tomonidan taqdim etilgan yangi moliyaviy hujjat Xalqaro valyuta jamg'armasi, Osiyo taraqqiyot banki kabi yirik tashkilotlar vakillari, shuningdek mahalliy ekspertlar ishtirokida qizg'in muhokama etildi. O'tgan 2018-yilda davlat byudjeti, davlat moliyasi ochiqlik, shaffofligi Xalqaro valyuta jamg'armasining byudjet soliq siyosatining ochiqlik prinsiplariga asosan baholandi hamda Jahon bankining PFA, ya'ni xalqaro hisobdorlik ko'rsatkichlari baholandi. Xalqaro valyuta jamg'armasi byudjet soliq ochiqlik kodeksiga asosan 36 tamoyil bo'yicha 3 yo'nalishda baholandi. Hamda O'zbekistonda ushbu 36 tamoyildan 16 tasigina talablarga javob berishi ta'kidlab o'tildi. Va bu baholashdan keyin 9 oy davomida, ya'ni 2019-yilning mart oyiga qadar bir qator ishlar amalga oshirildi va ushbu amalga oshirilgan ishlardan so'ng 2019-yilning, ya'ni joriy yilning mart oyida Xalqaro valyuta jamg'armasi ekspertlari qayta chaqirilib, ushbu baholashni qayta o'tkazishlari so'raldi. Ushbu qayta o'tkazilish natijasiga ko'ra 8 yo'nalish bo'yicha bizning ko'rsatkichlarimiz yangilandi. Strategiya soliq byudjet siyosatida amalga oshirilayotgan barcha islohotlarni, jumladan davlat byudjeti haqidagi har qanday ma'lumotning shaffofligini ta'minlash, bu jarayonda fuqarolarning nazoratini kuchaytirish yo'li bilan soliq byudjet javobgarligini oshirishni ko'zda tutadi. Joriy yildan boshlab davlat byudjeti qonun ko'rinishida qabul qilinishi rejalashtirilgan. Xususan davlat byudjeti loyihasi endilikda vazirlik idoralar kesimida tuzilishi hamda hisobotlar ham shu vazirlik idoralar kesimida taqdim etilishi rejalashtirilmoqda. Davlat byudjeti 3 yilga o'rta muddatga tuzilayotganligini inobatga olib, investorlar 3 yil davomida O'zbekistonda byudjet, soliq siyosati qanday yuritiladi? Bu soliq stavkalari, soliq o'zgarishlari qanday amalga oshirilishi to'g'risida ham to'liqroq ma'lumot olish imkoniyatiga ega bo'ladilar. Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturi bilan hamkorlikda ishlab chiqilgan fuqarolar uchun byudjet axborotnomasi aholining keng qatlami uchun ma'lumotlarning mazmunan tushunarli va oson bo'lishini ta'minlash maqsadida chop etildi. Ekspertlarning fikricha, ochiqlik, shaffoflik va adolat tamoyillari mamlakatning iqtisodiy salohiyatini yanada ko'tarishga xizmat qiladi.